بسم الله الرحمن الرحيم. بيت كبير كالتأويل، خالد خالد طويل أزن. deyilyapti. Xo'p, dumaloqni ichidagi 3 ta so'z berilgan ekan. Dumaloqni ichida shu 3 ta so'zdan qay biri to'g'ri kelsa, shuni o'rtaga qo'yamiz. Baytun uy degani, kitobun kitob degani, talibun talaba degani. Demak, Xolid talabadir. Qanday talaba? Tovilun, uzun talabadir. Xolidun talibun tovilun qilamiz. Haza bu harun issiq degani. Darsun dars, shayun choy, daftarun daftar. Demak, Haza shayun harun, bu issiq choy deymiz. Harunda ham r ni ikkilantiramiz, ham un qilib o'qiymiz. Hada hani cho'zamiz. Anta sen, masjidun masjid, hajarun tosh, mudarrisun o'qituvchi. Anta mudarrisun kabirun, sen katta o'qituvchisan deyiladi. Bilalun bilol, faqirun kambag'al. Qanday kambag'al? Maktabun parta bo'lmaydi, kursiyun kursi bo'lmaydi, tajirun tijoratchi. Bilal kambag'al tijoratchidir bo'ladi. Demak, Bilalun tajirun faqirun qilar ekanmiz. Atalibun jadidun anta, sen yangi talabamisan deyaptilar. Atalibun jadidun anta, sen yangi talabamisan? La ana talibun qadimun, yo'q. Yo'q, men eski talabaman. Amudarrisun qadimun anta, sen eski o'qituvchimisan? La ana mudarrisun jadidun, yo'q, men yangi o'qituvchiman. Atajirun faqirun anta, sen kambag'al tijoratchimisan? Demak, biz teskarisini aytar ekanmiz. Bu yerda yangi eski, eski yangi bo'ldi. Bu yerda kambag'al boy qilar ekanmiz. Atajirun faqirun anta, atajirun faqirun anta, sen kambag'al tijoratchimisan? La ana tajirun g'aniyun, men boy tijoratchiman. Kambag'alni teskarisi boy bo'ladi, eskiniki yangi, yanginiki eski. Demak, teskari keltirishimiz kerak ekan. Abaytun sohirun haza, bu kichik uymi? La haza baytun kabirun, yo'q, bu katta uy. Adarsun tovilun haza, bu uzun darsmi? La haza darsun qasirun, yo'q, bu qisqa dars. Adarsun qadimun haza, bu eski darsmi? La haza darsun jadidun, yo'q, bu yangi dars. Mana javobini beribdilar, xatoimiz bo'lsa to'g'rilab olamiz. Al ajvibatu, javoblar. Atalibun jadidun anta, sen yangi talabamisan? Atalibun jadidun anta, sen yangi talabamisan? La ana talibun qadimun, yo'q, men eski talabaman. Amudarrisun qadimun anta, sen eski o'qituvchimisan? La ana mudarrisun jadidun, men yangi o'qituvchiman. Atajirun faqirun anta, sen kambag'al tijoratchimisan? La ana tajirun g'aniyun, yo'q, men boy tijoratchiman. Abaytun sog'irun haza, bu kichik uymi? Bu kichik uymi? La haza baytun kabirun, yo'q, bu katta uy. Adarsun tawilun haza, la haza darsun qasirun, bu uzun darsmi? La, yo'q, haza darsun qasirun, bu qisqa dars. Adarsun qadimun haza, bu eski darsmi? La haza darsun jadidun, yo'q, bu yangi dars. Bugungi darsimiz shundan iborat, shuni o'zi kifoya qiladi inshaalloh.